Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, boshlangan barakatli bo'lsin. Xorazm viloyati Shovot tumani Cho'qli qishlog'i Ogahiy mahallasida Xudo xohlasa shunday yaxshi bir molimiz sotib qo'yildi. Molimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas, bir so'z bilan aytganda. Molimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Dim zo'r, ajoyib. Ranglarına keladigan bo'lsa, qop-qora цвет da, hurmatli yurtdoshlar. Buni ham jeklarini qaranglar. Molimiz yuvoshliklarini gap yo'q. Agar ishni tuyondan kelgan vaqtda yomon mol bo'lsa, defaradi mana. Tuyoqlar ham вообще zo'r, ajoyib. Uchinchi qorina, qandoq uchinchi bolasi buni 8 oylik bo'g'oz, hurmatli yurtdoshlar. Shularni ham inobatga olib olasizlar. Umuman molimiz zo'r, yuvoshliklarini. Pullarini ham yengil qo'yildi. Pulni oxirida aytib o'taman. Ana, uydan oxirini olib ko'rasizlar degan umiddaman. Yana boladamlarni ham olib turibdi bu. Xudo xohlasa qorni nechun yo'q. Bu kichikroq yillari desangizda, egasini aytishi bo'yicha bu molimiz bir 10-15 kun ichida dedi, og'a dedi, yerildi, keyin darim do'g'adi dedi. Shunga dedi, yelin qo'zg'amaydi bu deb turibdi. Bemalol egalarini ma'lumotlarni olishlari mumkin. Telefon nomerlarini qo'yib o'tamiz ekran ostida. Telefon qilib bog'lanib olishlari mumkin. Ne bo'lsa xalqimizdan shu manfaatli videolardan birisi bo'lsin deb chiqarib turibmiz. Arzon mol egalarini qarab birganlar. Endi ko'pchilik insonlarimiz bozordan amaqa qo'rqadi. Nima uchun deganda, o'zlarimiz ham bir ikki mol oldik. Bozorda sal uyga kelgandan keyin depak chiqib turibdi. Bu uyi ma'lum, adresi ma'lum ina. Kelasizlar, olasizlar, savdosini qilib salgina bozor baho qo'yib turibdi. Buni bahosi zo'r, ajoyib. Ana. Buni 16,5 million deb turibdi. 16,5 million degan bilan chiroyli narxlarda qilib beraman dedi egasini aytishi bo'yicha. Telefon nomerlarini aytadigan bo'lsak, 77 120 06 90 raqamlarga bemalol telefon qilib bog'lanib olishlaringiz mumkin. Telefonni kelinglar, molni ko'ringlar, mol yoqsa bo'ldi. Telefonda ko'rgan bilan sal nariroq ko'rinishi mumkin, kichik ya kichikroq ya ulug'roq ko'rinishi mumkin. Ko'p shuning uchun hamisha yurtdoshlarimiz aytaman, molni kelinglar, yonida savdosini qilib olinglar deb. Sog' bo'lasalar, salomat bo'lasalar. Kamida hammani chorvasini barakasini bersin. Shunday mollardan 30, 40, 50, 60 mingni boqmoq nasib etsin hammaga. Sog' bo'lasalar, salomat bo'lasalar. Yine yerdan yonboshdan buyoqlardan yine. Hurmatli подписчик lar, Xudo xohlasa shu Ogahiy mahalladan yana shunday yaxshi g'unajin o'kitcha o'jaklarimiz chiqdi. Yana ko'rib turib baho beraverasizlar. Bir-biridan zo'r. Yoshlarına keladigan bo'lsak, 10-11 oylik deb turibdi yoshi. Mana bunda o'jaki, ha, bu ukasi ekan bu. O'sha o'kitchani. Shunda o'zlaringiz hisoblab ko'raverasizlar. Qop-qora цвет da yana. Bo'ylarına keladigan bo'lsak, bo'ylari yo'q. Bo'ylari 1.10 plus deb turibdi. Yana kelinglar, ko'ringlar, olinglar o'jakni. Yeb ichishini bir haftaga pisandliga beraman deb turibdi. Bu qacharimiz yana Bir hafta davomida yana 2 sentlik. 9-10 oylik, bu ham 9-10 oylik ba o'xshaydi. Yana bu ham 9-10 oylik deydi. Yana o'kicha zo'r ekan tufayli hammani chorvasini barakasini bersin, shunday mollarni boqmoq hammaga nasib etsin. Hurmatli yurtdoshlar, ko'rib boraverasizlar. Shunda bo'yi 1.10 chiqadi dedingizlar uni, arqayin. Yine arqayin 1.10 chiqadi dedi ekan, o'kichamiz uzunasi bor ekan. Shularni ham inobatga olib olasizlar yana. Uzunasi zo'r ekan. Qacharimiz ham gap bo'lishi mumkin emas, orqa tomonlari baland. Mana. Men hamisha aytaman, mol tanlaganda orqa tomonlarini qarab tanlanglar. Orqa tomoni baland mollar o'sadigan mol bo'ladi. Sirqoqli mollar shundan bo'ladi deb turibman. Самый главный bu sutga do'yib emgan o'kitcha deb turibdi. Sutga do'yib emgan deb turibdi. Bu mol tuyoqlarini qarang. Oyoqlarini iriliklarini qaranglar. Egalaridan bemalol shoxlar ham zo'r, chiroyli kelishgan. Yana. Buni bahosini keladigan bo'lsak, bahosi buni 13,5 million deb turibdi. 13,5 million degan bilan chiroyli narxlarda qilib beraman deb turibdi. Qaytib kelishib beraman deb turibdi. Bergini bahosi 8,5 million deb turibdi. 8,5 million degan bilan qaytib kelishib beraman deb turibdi. Bugun chisanchasi 13 yanvar, ertang Xudo xolasa dim bo'lmasa deydi, bugun telefon masalan birda sotilib ketishi mumkin. Shundan ham telefon qilib egasidan so'rab ko'rasizlar bir og'izim. Durish ham mumkin deb turibdi sotilib. Lekin yaxshi niyatda sotayotirmiz deb turibdi. Hammani chorvasini barakasini bersin. Izini yana bir ikki mollar bor, esa boramiz. Ha, izini Xudo xolasa yana mollarimiz bor. Hozir Efe qo'yib beramiz. Сразу efirni izidan qo'yaveraveramiz. Telefon nomerlarini qo'yib o'tamiz. Telefon nomerlarini 99dan 557 13 34. 99 dan 557 13 34. 13 34. Videolarni ishine terma terma etib mollarni boraveramiz, qo'yib boraveramiz. Hurmatli yurtdoshlar, like, подписаться, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Hozir yana o'jakli sigirimiz chiqadi, Xudo xolasa buni izidan. Yana hurmatli подписчик lar, yana Xudo xolasa Asadbekning molxonasina ham keldik, yana ko'rasizlar. Yaxshi bir o'jakli sigirni sotib olib qo'yibdi. Yana Asadbekni. Assalomu alaykum, Asadbek. Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. Sog'liqlar yaxshimi? Yaxshi. Xudo xolasa topibsiz-ku. Topdik, keldik ha. Ha, ma'lumotlarni berib bersangiz buni. Xo'jalikdan chiqqan molimiz aytsam. Uyniki, uyniki deb o'tirmali. Xo'jalikdan. Xo'jalikdan. Moskva kolxozni moli bu. Ha. Ichi bo'g'az. Почти 3 oy bo'lib borgan mana ichine. Ichan bo'g'oz. Havo ichan bo'g'az. Ichan bo'g'oz dedi. Тем более o'jak ham bor buni. Bu adamlarni 7-8 litr deb o'tiribmiz. 5 litrdan pisentliye beramiz. Yem bersang, ana yaqinda ziyod beradi deb ant ichib berverdi buni egasi. Ha, egasini aytishi bo'yicha 7-8 litr deb bervergan. Bu ham endi foydalanuvchi. Havo 5 litrdan pisentliye beramiz. Ko'rdingizmi? 5 litr ne dedi, pisentliga beraman dedi. Yemasa, ichmasa dedi, molni qaytarib olib kelaversin dedi. Bolasi ham dak kelishini. Ena bolasini, bolasi ham ekili zo'r. Bolasi bir necha oylik bo'lgan buni? 5 oylikmi, 4 oylikmi, shunday atrofida. Ha, shunda 4 oylik, 5 oylik atrofida ekili o'jaki zo'r ekan. Qachar axi bu? Ha, qachar. Qachar o'zi. Bu birinchi bolasi. Ena hurmatli yurtdoshlar, bu ekilli bu bilganlar kommentariyada yozib qo'ysin, o'jak boshqacha o'jak ekan. Uning uchun deganda uzunliklari ham bu o'jakni yuvoshliklarini 100% kafolat. Dishini ham ko'rsatish kerak edi buncha ishligi. Endi gel ko'rib boradilar. Ekili birinchi bolasi bunda, ikkinchi bolasi qornida da turibdi. 3 oylik da turibdi. Yana tekshirtirib ko'rib olavering. Tekshirib olaversinlar, tekshirib. Ava, yoqmasa dedi, mol duraveradi uyda dedi. O'jakini tufalam ekili zo'r boqibdi, yiligi do'q o'jak bo'ladi. Uning uchun endi onasini suti zo'r o'xshaydi. O'jak bunda deb. Bir aybi bor. Aha. Molni xotin qiz tog'a. Erkak ham uncha o'rganmaydi. Xotin qiz o'zini Ha. Eldin o'jagini qo'yib. Ana xotin qizlar dedi. Kerak bu ana boshqa aybi yo'q molni. Sal urkakroq dedi xotin. Yana urgani ketadi u beragan. Qo'shkilarni ham ko'rsatmang. Ana. Qo'shkilar ham законный. Molni kelib ko'rib bemalol tekshirib olaversizlar. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz Elsadbekning ekran ostida, bir aytmang. Telefon nomerini ayting. 93 dan 411 23 73. Ha, buni bahosini so'ramabmiz va. Mana aytilishi 20 so'm. 20 so'm qimmat. Bang 1 million qaytib beraman ana. 1 million 19 mi? Hava. Buni tep tagizi 18,5 etib qo'yamiz buni. Qo'shsa bo'lmasmikan? Yo'q, tap tagis. Gerishamiz ustunda, gerishamiz. Tap tagis 18. 19 edi deydi, 19 edi to'g'risi. Yo'q, tep tagiz bizani подписчик lar uchun 18,5 etib qo'yamiz. Bir qarrimonni chiqarib tutuladi YouTube'ga qarab o'tirsang, boshqa Yo'q, to'g'ri. Shuni sig'illanni 20 million, 19 million To'g'ri. beraman falan aytaman-da. Borib ko'rsang mashtak mol. Bu тем более 3 mol hisobi ekan bu, Xudo xohlasa. O'sadi bu hali. Shunda hozir bu 3 oylik bo'lsa, yana 6 oydan keyin 3 bolasini ham tug'ishi mumkin. Uch emas, Qonun. ikkinchi. Ha, ikkinchi yo'q. Endi 3 mol bo'ladi dejakman-da. 6 oydan keyin 3 mol bo'ladi. 2 mol aytib aytdilar, Xudo xohlasa 6 oydan keyin 3 mol bo'ladi. Shunda tap-tagi 18,5 telefon qilib savdolashib olaverasizlar. Bir xo'jalik yo'lini chiqarasiz, Ha, спокойный. Ana, o'jaki. Bo'lak yurak ayirgandan ham chekishadi shu molini. Siz shuni To'g'ri. aytdingiz. U o'jaki ekanlar, sifatligina gap yo'q. Gelib ko'rib olaversizlar. O'jagiga men umuman gap topolmadim. Enasi ham zo'r, ajoyib bir xo'jalikni o'ng'aradi. Mol ulli bo'lib ulli emas, dim kichkina emas, o'rta mol, hurmatli yurtdoshlar. Malni chiqarib turaman. Ay, hali bu o'sadigan mol bu, hurmatli yurtdoshlar. Bozordan ham ko'rib turibman, vaqing to'xtab. 18,5 million dedi, chiroyli narxlarda qilib berasiz kelsa, yaxshimi? Gelişemiz malni, unni falan ben Qatib yotadigan emas bu. 9 milyon deb o'tiribman malni, ko'raversinlar kelib. Bo'ldi, yaxshi, Asadbek nimasi telefon qilsinlar dedi, kelishaman dedi. Sentga beramiz 8 keyin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bir layklarni bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.